Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda ko'chada og'ir ahvolda yotgan ayol bilan bog'liq video lavha tarqaldi. Voqea Namangan shahridagi bozorlardan birida yuz bergan. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, oilaviy janjal sabab xotinini vahshiylarcha pichoqlagan. Tafsilotlarni o'rgangan muxbirimiz O'g'iloy Boltaboyeva batafsil so'z yuritadi. Bu qon izlari. Voqea aynan mana shu joyda ro'y beradi. Jinoyat qurboni yaqin atrofdagi odamlarni aytishicha, yarim soat vaqt mobaynida mana shu joyda qolib ketadi. Eng og'riqligi mana shu voqea guvohlarining hech biri unga yordam ko'rsatmaydi. Balki kimdir yordam ko'rsatganda jinoyat qurboni balki hayot qolarmidi? Mamlakat Norxo'jayeva sobiq turmush o'rtog'ining tazyiqlariga chidolmasdan ajrashgan. U 20 yildan ortiq vaqt mobaynida mana shu Namangan shahridagi Sardoba bozorida ishlab kelgan. Ilhom Nizambayev muqaddam sudlangan. Voqea guvohlarining aytishicha, ayblanuvchi qotillik sodir etgandan so'ng ham qilgan ishidan mamnunligini aytib hayqirgan. Biz voqeaga yanada oydinlik kiritish maqsadida marhuma Mamlakat Norxo'jayevaning xonadoniga bordik. Uning singlisi qotillik guvohi bo'lgan va unga ham Ilhom Nizambayev pichoq bilan shikast yetkazgan. Biz kechgacha ishladik. 19:00. Shuna qarasa kilitdi orqamizda. Keyin men aytdim, "Senim yuguranu kilitdi" desam, "O'ga ketdi" dedim. Desam, "O'ga ketolmaymiz, o'ga orqamizdan bor edi. Yur bozor ichiga" deb orqa tomonga o'lib o'tdi. Bo'pti deb yuguraverdi. Yarim bozorga yetganimizda bizga yetib oldi. Shuni pichog'i tiqib oldi. Tiqib olgandan keyin men endi sinimga yana tiqmoqchi bo'lganda qo'lidan ushladim. Ushlasam meni kesib tashladi. Undan keyin hamma qon bo'lib ketdi. Bolalar ushlab uni pichog'ini olib qo'ydi. Men shu jigarimga shundan yig'ladimki, qoni oqib ketdi, dami yo'q. Tegimda yerlab o'tiribman. Hech kim yordam bermadi-da. Mazkur holat yuzasidan Namangan shahar prokuraturasi tomonidan 18-iyun 2020-yil kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi, ya'ni qasddan odam o'ldirish moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Jinoyat sodir etgan shaxs sifatida gumon qilinib, Nizambayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlanadi hamda 2020-yil 20-iyundagi Namangan shahar sudini ajrimi asosida unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llaniladi. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari Namangan shahar prokuraturasi tomonidan olib borilmoqda.